Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun Olimpiada 5 kuni Shamsiddin Vahidovning o'yinini tomosha qilamiz va tahlil qilamiz. D4, OTF6, C4, Y6, OTF3, D5, G3. Katalon debyutini o'ynabdi raqibimiz. Yana bir bor Shamsiddindan Kataloniyaga qarshi debyut darsliklarini olamiz desam ham bo'ladi. Chunki ko'pincha aytib o'taman, Shamsiddinda qora donalarda eng yaxshi debyutlardan biri bo'ladi ko'pincha, ya'ni ekspert sifatida ayta olaman, O'zbekistondagi eng kuchli qoralardan debyut tanlaydigan o'yinchilardan biri Shamsiddin Vahidov. Filbator, fildikka A5, farzand C1, rokirovka filjikka fil7, rokirovka C6. Bu variant bor do'stlar. Ruxda 1, otda 7, fil4, H6. Juda ham yaxshi yurish, OTC3, A4. Kompyuterga bu yurish biroz yoqmadi, lekin bu ham debyutda bor variant. OTC5. Buni ham xato deyapti, lekin buni men xato hisoblamayman. Hozircha G5, otda 7, otda 7, fil2, DC. A3, rux A6, qayerdadir B5 yurishi tayyorlanyapti. F4, F5. Shamsiddin Vahidovdan qoyilmaqom hujumga otilish desam ham bo'ladi. FG, HG. Demak, Shamsiddin hozirni o'zidan bildirdiki, bu o'yinda u faqat va faqat g'alabaga intiladi va har qanaqa riskka tayyor. Ko'rib turibsizki, shoh flangidan piyodalar bilan hujumga o'tib ketib boshladi. E4, C5, endi esa markazdan portlash. EF, CD, yana bir bor markazda hujumga otilyapti Shamsiddin Vahidov. Ot E4, raqibdan qo'pol xato va Shamsiddindan esa eng aniq yurish, B5 yurishi. FE, rux E6. Vaziyatga qarang, shaxmatda shunchaki go'zallik san'at asari desam ham bo'ladi. Qora donalarda bo'lib turib A4, B5, C4, D4, bu nima desam bo'ladi, shedevr vaziyat shunchaki Shamsiddinda. OTC5, rux E5, yana juda ham aniq yurish. H4, farzand B6, fil F4, D3, shoh H1, fil G5. Shamsiddin shunchaki raqibni tormor qilyapti desam ham bo'ladi. Fil G5, fil B7, rux D2, rux E2, rux E2, fil F4. Endi esa bir necha yurishlardan keyin o'yin taqdiri hal bo'ladi desam ham bo'ladi. Rux E8, E1, farzandga chiqmoqchimiz. Fil D2, fil G2, shoh G2, farzand C6, shoh G1, OTC5. So'nggi hal qiluvchi zarbalar: farzand C3, farzand E4, farzand eng kuchli katakka joylashtirildi. Rux E3, OTC3, fil D2, farzand chiqildi. Fil E1, OTC1. Endi esa farzand G2, OTC3 va bir necha muammolarni bitta yurish bilan Shamsiddin raqibga muammo qilib qo'ydi va shu vaziyatda 2572 grossmeyster Villarreal Leonardo raqib o'z mag'lubiyatini tan oldi. Do'stlar, Shamsiddindan o'ta kuchli o'yin, qoyilmaqom o'yin, juda ham chiroyli g'alaba, juda ham dahshatli g'alaba deb bemalol ayta olaman. 95 aniqlikda o'ynabdi. Men buni bemalol 99 ham desam bo'ladi. Sababi bir necha yurishlarni kompyuter biroz xatolik bilan baholagan, lekin u ham aslida debyutda bor yurishlar edi. Shamsiddindan juda ham kuchli o'yin, qora donalarda bunaqa tarzda yutish hammani ham qo'ldan kelmaydi. Keyingi o'yinlarda bundanda kuchliroq, bundanda chiroyliroq, bundanda yorqinroq o'yinlarni tilab qolaman Shamsiddinga. Bizda esa hozircha shu. Keyingi video tahlillarimizda ko'rishguncha xayr.